Do'stlar, ko'pincha tuxum xarid qilayotganda odatda ikki xil tanlovga ega bo'lamiz. Oq va jigarrang. Ko'pchilik jigarrang tuxumning foydasi ko'p deb o'ylashadi. Biroq, aslida ular bir xil bo'ladi. Bu galgi rolikda aynan shu haqdagi ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tamiz. Tuxumlar orasidagi haqiqiy farq ularni qo'ygan tovuqlarda bo'ladi. Oqpatli tovuqlarda oq tuxum bo'ladi. Qizil patli tovuqlar esa jigarrang tuxum qo'yadi. Tuxumlar orasidagi farq uning rangi va organik birlashmalarida bo'lib, ular tarkibi va sifatiga ko'ra bir xil bo'lib qolaveradi. Tuxumlarning qay biri foydaliroq? Tuxumlarning foydaliligi tovuqning nima bilan bog'langani va u yashagan atrof-muhit bilan bog'liq. Masalan, kunduz kuni quyoshda sayr qilish uchun qo'yib yuborilgan tovuqning tuxumida D vitamini ko'proq bo'ladi. Agar yoqimli hidga ega tuxumni yeyishni ma'qul ko'rsangiz, buning uchun oziq-ozuq yog'larga boy tovuqlar tuxumi mos keladi. Bundan tashqari, ta'm xususiyatiga taom tayyorlash hamda ovqatlanish jarayoni ham ta'sir ko'rsatadi. Tuxumlar qancha uzoq saqlansa, ta'mi ham g'alati bo'lib qoladi. Tuxumlarni sotib olishda uning o'rimiga ham e'tibor berish kerak. Qishloqda yoki bozorda sotiladigan tuxumlar tabiatga yaqin tovuqlardan olinadi. Ular doim yangi bo'ladi. Agar omega 3 kislotalar bilan to'yintirilgan tuxumni xarid qilsangiz, demak, tovuq rasionida baliq moyi ko'p. O'z-o'zidan ularning narxi ham baland bo'ladi. Mana do'stlar, tuxumlar orasidagi farq aslida nimada ekanligi haqida qisqacha bo'lsa-da ma'lumotga ega bo'ldingiz. Ushbu rolik sizga qanchalik ma'qul bo'ldi? Buni like orqali bildiring.